Assalomu alaykum, abituriyent obunachilari, hammaga xayrli kun. Matiz haydaydigan o'quvchilarimiz uchun yangilikning dodasi bor. Bu videomiz juda ham qiziqarli bo'ladi. O'zingizlar bitta ko'r baho berasizlar, o'zingizlarni Matizga ozgina yangilikni kirgizganmiz. Bar qo'y bo'lmaydimi degan savollarga mana javob. Xo'p, Malibu 1, amerikanski Malibu 1 barini qo'yganmiz va Android smartfon qo'ydi. Mercedes Benz G-Class deflektor qo'ydi va salonlari AquaPrint bo'ldi, Black Piano va Chrome knopkalar qildi. Va rul va Kareski Matiz tablosini qo'ydi. Xo'p, upgrade knopkalar ishlaydi. Bonusdan upgrade bor. Ruchnoy tortadi, qo'yib yuboradi, avarinka va tuning abi bizani brendimiz. Tak. Qalay chiqdi bar? Xo'p, shu navro sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta jirni like, agar kam ko'sti bo'lsa, o'zingizlarning fikringizni kommentariyada qoldiringlar. Agar shu bar sizlarga, shu navrotlar yoqqan bo'lsa, kommentariyada yoqdi, yo'lsam ijobiy fikringizni qoldirsangiz, biz yanada ruhlanib ketib, yanada yangiliklar qilishga harakat qilamiz. Xo'p, Matizga shu kichkinagina navrotimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, biz xursandmiz. Kam ko'sti bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa, bundan ham keyingilarini chiroyli qilishda harakat qilamiz. Matizga mana shu yangiligimiz bor hozircha. Bizni kuzatishda davom etinglar. Biz faqat va faqat sizlar uchun ijod qilamiz.